Yig'lamang. Bu dunyo shunday yaralgan. Hali hech kimsaga qilmagan vafo. Qosh ko'zi bo'yalgan, soch tarilgan, lekin qalbi chiroyli bo'lmagan aslo. Yig'lamang. Yolg'onlar mavjud azaldan. Rostga bo'shatmaydi yo'llaringizni. Avval sizga berib pishirib, asaldan zaharlab ketadi yuragingizni. Yig'lamang. Muhabbat dardiga kuyib. Sevgili yorlarni uchratasiz ham. Sevgi sharobidan ichasiz, to'yib, keyin hijronidan ko'nglingizda ham. Yig'lamang. Do'stlikning ajib sehridan. Sadoqat gullari qolganlar so'lib. Avval sizga berib shirin mehridan, so'ng yuragingizga tig' urar kulib. Yig'lamang. Bu dunyo shunday yaralgan. Hali hech kimsaga qilmagan vafo.